Misol uchun, tadbirlarda aytaylik, ana konsertlar yoki qanaqadir festivallarda, misol uchun, sizni shoshirishi mumkin: tezroq gapir, tezroq tugat, shunaqa bo'ladi. Bu narsa ham juda katta bosim sizga. Misol uchun, tezroq chaqir, keyin anavi bitta narsani ko'p takrorlaydiganlar bor, miyangizni achitaveradi. Kelib ssenariyni o'zi yodlab olgansiz, ssenariyni qaytaraveradi: falonchini pistondaqa chaqir, bir to'yda, mana to'yda shu holat bo'ldi. Mashhur san'atkor meni yaxshi taniydi, u men ham uni yaxshi taniyman, hurmat qiladi rosa. Bir ikkita o'sha nimalari bor, yonida yuradiganlar yugurib kelyapti, yonimda yugurib kelyapti. Turibman, mikrofon shu: "Akajon, akajon, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist", 15 marta aytdida. Keyin men aytdim: "Yo'q, bilaman, xizmat ko'rsatgan artistligini bilaman", desam, yana chaqir, shunaqa chaqiring deyaptida. "Ha, xo'p, xo'p, xo'p", dedim. Yana kelib aytuvdi, keyin unaqa chaqirmayman.